Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Shohizatul Husayniyich, Buxoro davlat universiteti Tarix va madaniy meros fakulteti Milliy va ma'naviy asoslar huquq ta'limi kafedrasining katta-o'qituvchisiman. Va demak, bugungi mavzumiz ekologiya huquq asoslariga, demak, bag'ishlangan. Shunga bevosita bugun to'xtalib o'tamiz. Demak, sizlarga rejani taqdim etaman. Birinchi, bu ekologiya huquq tushunchasi va uning mohiyati. Ikkinchisi, ekologiya huquq obyektlari. Uchinchisi, ekologik javobgarlik. Atölyesi yerden, sudan, yer asıl boyutlardan faydalanış ve onlarla kıyma uza kılış. Ve demek ki ekolojik hukumanlık taşkili asosları gibi tırtarıp etsek, Birleşik Devletler Taşkilatı Nizamı ve Halkaron İnsanlıkları prinsipler gibi mağaz gelip ki, 21. asır kum tartıbı stratejik dasturunun 3. tam oyu da, Rojlanış ve şundayı roya kılınışı lazım ki, bu hazır ki ve gelecek avadlarının kolay atrafı muhtıya ege bölüşü, hukuk ve terapi sohbasındaki ehtiyojlarni teng ravishda ta'minlab bersin deyiladi. Fuqarolik ekologik huquqlarning ta'minoti huquqiy asosi deganda fuqarolarni xavfsiz va qulay tabiat muhitiga bo'lgan talabini qondirish borasida davlat, jamiyat va mansabdor shaxslarning ekologik munosabatlarini tartibga solishdagi yuridik jihatdan mustahkamlangan harakatlari majmuasini tushunamiz. Ushbu harakatlar tizimining nazariy asosi demak, Birinchi prezidentimizning O'zbekiston 21. asr bo'lsaqasida xavfsizlik ta'minlash qurilish shartlari va tadqiqot omillari nomli asarda atroflicha yoritib berilgan, shuningdek Vazirlar Mahkamasining maxsus qarorlari bilan tasdiqlangan 1989-2005 yillarda O'zbekiston Respublikasining atrof muhitni muhofaza qilish dasturida O'zbekiston Respublikasida tabiatni muhofaza qilish va barqaror rivojlantirish ekologik ta'minlashning milliy harakatlar rejasida O'zbekiston Respublikasida atrof muhit gigiyenasi bo'yicha milliy harakatlar dasturida biologik rang-baranglikni saqlash bo'yicha milliy strategiya va harakatlar rejasida ifoda demak etilgan. Tabiatni muhofaza qilish organlari shuningdek tabiatdan foydalanuvchilar zimmasiga ikkilamchi xomashyo hamda tabiiy resurslarning hisob-kitobini yuritish vazifasi yuklatilgan. Zero atrof muhit tozaligini samarali boshqarish tabiat resurslarining barcha turlari miqdori va sifat ko'rsatkichlari to'g'risida aniq tasavvurga ega bo'lishni taqozo etadi. Qonunga binoan tabiatni muhofaza qilish davlat idoralari oldiga yakunda davlat kadastrlarini ishlab chiqishi va yuritish vazifasi demak qo'yilgan. Davlat ekologik ekspertizasi jamiyatning ekologik xavfsizligini ta'minlash huquqiy ta'minlashning alohida shakli. Ekologik ekspertiza to'g'risida qonunga binoan smeta bahosi va tegishliligi, shuningdek litsenziyalar va sertifikatlarning ekologik asoslardan qat'iy nazar O'zbekiston hududida amalga oshirilishi ko'zda tutilgan barcha reja va loyihalar davlat ekologik ekspertizadan o'tkazilishi lozim. Bu ishni o'tkazilishining majburiy ta'minoti falokatlar va tabiiy ofatlarning oldini olish va ularning oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar tizimining muhim elementi sifatida qaralishi demak kerak. Ekologik sug'urta tizimi tabiiy falokatlar oqibatida fuqarolar sog'ligi yoki mulkiga yetadigan zararni qoplashni kafolatlashga yo'naltirilgan. Bundan tashqari fuqarolar sog'ligi majburiy va ixtiyoriy sug'urta obyektida tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 23-chi moddasiga ko'ra korxonalar, muassasalar, tashkilotlar shuningdek fuqarolar ularning mulklari va foydalari ekologik tabiiy ofatlardan ixtiyoriy yoki majburiy ravishda davlat ekologik sug'urtasi bilan kafolatlanib demak qo'yiladi. Fuqarolarning qulay atrof muhitiga ega bo'lish huquqini ta'minlashning kompleks chora-tadbirlaridan biri sifatida meditsina xizmati samaradorligini oshirish maqsadga muvofiq bo'lishi uchun esa ekologik xavfsizlikni ta'minlash borasidagi qonun va me'yorlarni, sanitariya gigiyena me'yorlarining amaldagi tizimini yana takomillashtirilishi lozim. Aholiga ekologik ta'lim-tarbiya berish, fuqarolarning ekologik huquqlarini aniq ta'minlashning ishonchli kafolatlarni yaratishda muhim imkoniyatdir. Fuqarolarning ekologik huquqqa tegishli ekologik talab va qonunlarga rioya etish, atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha huquqiy majburiyatlarni ijro etish hamda toza atrof muhitga ega bo'lish subyektiv huquqidan foydalanish kabi yo'llar bilan amalga oshiriladi. Ekologik obyektlari bu O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra tabiatning huquqiy muhofaza obyekti tabiiy muhit, ya'ni tabiatdir. U obyektiv tarzda insondan tashqarida mavjudi uning ongiga bog'liq emasdi. U inson yashaydigan makon, uning hayotining shart-sharoitlari,
va demak vositasini. Xo'sh, ekologik obyektlarga nimalar kiradi degan o'zimizga savol berishimiz mumkin. Ularga yer, yer usti va yer osti suvlari, atmosfera havosi, nodir va qimmat baho mineral konlari, baliq xo'jaligi, o'rmonlarning qo'riqlanadigan mintaqalari, tarixiy tabiiy va yodgorlik bog'lari, botanika va hayvonot bog'lari, o'simlik va hayvonot dunyosi, dendrariylar hamda O'zbekiston Respublikasi qonunlari va xalqaro shartnomalar bilan belgilab qo'yiladigan tartib asosidagi boshqa hududlar hamda alohida muhofaza etiladigan tabiiy hududlar albatta kiradi. Ushbu obyektlar o'zining mazmun mohiyatiga ko'ra ikki turga bo'linadi. Birinchisi bu albatta tabiat resurslari, ikkinchisi tabiiy muhitning tarkibiy qismiga demak bo'linadi. Iste'mol manbai bo'lgan va inson tomonidan foydalanadigan tabiat unsurlariga tabiat resurslari deyiladi. Davlat milliy tabiat bog'lari tabiatni muhofaza qilish muassasalari bo'lib, ularning hududlari alohida ekologik, tarixiy va estetik qimmatga ega bo'lgan madaniy maqsadlarga foydalanishga mo'ljallangan tabiat majmui hisoblanadi. Davlat tabiat yodgorliklari deb ekologik, ilmiy, estetik, madaniy jihatdan noyob o'rnini to'ldirib bo'lmas qimmatli kelib chiqishi tabiiy bo'lgan obyektlarga demak aytiladi. O'z navbatida tabiiy resurslar ham ikki xil bo'ladi. Bu tugaydigan va tugamaydigan. Tugaydigan tabiiy resurslar qayta tiklanmaydigan va tiklanadigan turlarga ham bo'linadi. Birinchisiga masalan neft, ikkinchisiga torf qatlamini kiritish mumkin. Chunki masalan aytaylik, tugaydiganga olsak, albatta qayta tiklanmaydigan bu neft sanaladi, qayta tiklanadigan torfni olsak, torf bu o'sha neft mahsulotlarini bir turi sanaladi. Bu ham yoqilg'i sifatida ko'pincha ishlatiladi. Ana bu demak tiklanadigan turga torfni ko'rsatishimiz mumkin. Tugamaydigan tabiiy resurslarga suv, iqlim, fazo kiradi. Biroq bu nisbiy ball. Atrofimizdagi tabiiy muhitga bunga misollar qo'yib, masalan, Orol, Amdaryo, Sirdaryo, Dneprning suvini demak albatta kamayishga ko'rsatishimiz mumkin. Ekologik me'yorlash tizimiga to'xtalib o'tsak, ekologik me'yor biz tomonidan iqtisodiy rivojlantirish maqsadida tabiiy resurslardan foydalanish va atrof muhitga ko'rsatiladigan salbiy ta'sirlarni tartibga solsa, ikkinchi tomondan insonning qulay yashash sharoitini ta'minlaydigan tabiat boyliklarini asrashdir. Ekologik me'yor tabiiy muhit va uning obyektlariga ko'rsatiladigan zararli ta'sirlarning oldini olish hamda qulay atrof muhitiga bo'lgan insonlikni amalga oshirish imkonini yaratadi. Atrof tabiiy muhit tozaligini belgilovchi vakolatli davlat organlari tomonidan taqiqlanadigan texnik me'yorlardir. Va demak, odatda ekologik me'yorlar alohida tabiiy resurslar va ularga ta'sir ko'rsatish turlariga qarab belgilandi. Ushbu demak me'yorlarga to'xtalib o'tsak agar, ushbu demak me'yorlar quyidagicha ko'rsatkichlardan iborat bo'lishi mumkin. Birinchisi tabiiy resurslardan foydalanish hajmini belgilash, ikkinchisi tabiiy obyektlarning umumiy sifat ko'rsatkichlari va keyingisi oxirgisi tabiiy obyektlarga zararli ta'sir ko'rsatish demak miqdorlari. Tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunni buzganligi uchun huquqiy javobgarlikka to'xtalib o'tsak, endi tabiatni muhofaza qilish huquqiy javobgarligi bu huquqiy javobgarlikning tarkibiy qismi bo'lib, huquqiy javobgarlik uchun mas'ul barcha shakllar, usullar va shartlar ham unga xosdir. Shuning bilan birga uning o'ziga xos jihatlari ham mavjud. Alohida muhofaza etiladigan tabiiy hududlarga doir qonunni buzganlik uchun huquqiy javobgarlik quyidagi holatlarga demak amal qiladi. Birinchisi, masalan, tabiat qo'riqxonalari fondi hududlari va obyektlaridan o'z o'rnida foydalanmaslikda muhofaza etiladigan hududlarni barpo etish va ularning ishini yo'lga qo'yish loyihalari talablari buzilganda. Keyingisi, muhofaza etiladigan tabiiy hududlar ularning muhofaza etiladigan chegaralari doirasida man etilgan xo'jalik faoliyati bilan shug'ullanganda. Keyingisi, muhofaza etiladigan tabiiy hududlarning obyektlari va muhofaza etiladigan chegaralarda oldindan ekologik ekspertiza o'tkazmay turib yoki bunday ekspertiza xulosalarini buzganda xo'jalik faoliyatini yo'lga qo'yiladi. Muhofaza etiladigan tabiiy hududlarda faoliyatning ekologik oqibatlarida va boshqa zararli ta'sirlarning oldini olish va ularni bartaraf etish choralari ko'rilganda
Tabiatni o'zgartirish ustidan davlat nazoratini amalga oshirayotgan idoralarning ko'rsatmalari bajarilmaganda muhofaza etiladigan tabiiy hududlar barpo etish to'g'risidagi iltimosnomalarni qarab chiqish muddatlari va tartibi buzilganda muhofaza etiladigan hududlardan foydalanish tartiblari buzilganda tabiiy boyliklardan o'zboshimchalik bilan foydalanishda davlat ekologiya ekspertizasi talablarini bajarilmaganda muhofaza etiladigan tabiiy hududlardan foydalanishda ashyoviy, fizik, biologik va boshqa ta'sirlar yo'l qo'yiladigan me'yorlardan oshib ketganda bunday hududlarni istifoda etish uchun berilgan ruxsatnomalarning talablari demak buzilganda. Keyingisi, muhofaza etiladigan tabiiy obyektlarning tabiiy majmualari hamda ularning tarkibiga kiritishni mo'ljallab asrab qo'yilgan joylar buzilganda, ularga shikast yetkazilganda yoki ular yo'q qilinganda muhofaza etiladigan tabiiy hududlarning chegarasi o'zboshimchalik bilan o'zgartirilganda bunday hududlarni o'z bilganicha boshqa ehtiyojlar uchun ajratib berganlikda aybdor bo'lgan shaxslar ma'muriy, jinoiy, moddiy va demak intizomiy javobgarlikka tortilishi demak mumkin. Alohida muhofaza etiladigan tabiiy hududlarga doir qonunni buzganligi uchun quyidagi ma'muriy javobgarlik turlari qo'llanadi. Bu albatta birinchisi jarima solish. Endi xabarlarimiz bor, ma'muriy o'zimiz ma'muriy bor, ma'muriyda atigi belgilab qo'yilgan jarima demak bazaviy hisoblash miqdori bo'yicha 450 barobarga, demak 450 barobargacha jarima solinishi mumkin. Keyingisi ma'muriy tartibni buzishga sababchi bo'lgan qurollarni olib qo'yish, demak davlat hisobiga olib qo'yish mumkin. Keyingisi qonunga xilof ravishda ma'muriy tartibni buzish sababchi bo'lgan qurollarni musodara qilish va to'rtinchisi ma'muriy qamoqqa olish. Faqat shu yerda bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Ya'ni demak, ma'muriy tartibni buzishda o'sh sababli qurollarni olib qo'yish yoki qonunga xilof ravishda ma'muriy tartib buzish sababchisi bo'lgan qurollarni musodara qilish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda yozilgan. Haqiqatan u ovchilik faoliyat bilan shug'ullanayotgan kishilarda bu narsa qo'llanishi mumkin emas. Chunki ularni deyarli boshqa tirikchilik manbai yo'q. Tirikchilik manbai ovchilik bo'lsa-da, ularga nisbatan na ma'muriy tartibni buzishga sababchi bo'lgan qurollarni olib qo'yish, na ularni musodara qilish davlat tomonidan yo'l qo'yilmaydi. Ma'muriy qamoqqa olish endi buni albatta biz bilamiz. Bu 3 sutkadan 15 sutkagacha favqulodda holatda 3 sutkagacha bu narsa demak joriy etilishi mumkin. Bu ham bu demak haqiqatan ekologik huquqbuzarlik sodir etganda ana shu kabi narsalarni amalga oshirish mumkin. Albatta bu yerda bitta narsaga to'xtalib o'tish kerak. Ekologik huquqbuzarlik va ekologik jinoyat degan tushunchalar bor. Ekologik huquqbuzarlikni o'zida to'xtalib o'tamiz. Albatta O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 8-bobida javobgarlik turlari aniq ko'rsatilib berilgan va masalan 82-modda shunday deyiladi. Davlat qo'riqxonasi tartibini buzish fuqarolarga eng kam ish haqining 1 barobaridan 3 barobargacha, mansabdor shaxslarga esa 3 barobaridan 5 barobargacha jarima solinishiga demak sabab bo'ladi. 74-moddada suvdan foydalanish qoidalarini buzish fuqarolarga eng kam ish haqining 3dan 1 qismidan 1 barobargacha, mansabdor shaxslarga esa 1 barobardan 3 barobargacha miqdorda jarima solinishiga sabab bo'ladi deb yozib qo'yilgan. Yer osti boyliklaridan foydalanish talablarni buzish fuqarolarga eng kam ish haqining 1 barobardan 2 barobargacha, mansabdor shaxslarga esa 3 barobardan 5 barobargacha miqdorda jarima solinishiga sabab bo'ladi. Tabiatni muhofaza qilishga intizomiy javobgarlik ham qo'llanishi mumkin. Bunda aybdor, ya'ni bunda aybdor xulqiga noo'rin xatti-harakat mavjudligi inobatga olinadi va demak o'sha qanday zarar yetkazdi o'sha masalan ekologiya va hokazo. Demak, keyingi to'xtalib o'tsak, tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunni buzganlik uchun intizomiy, ma'muriy va aytganlik jinoiy moddiy javobgarliklar quyidagi holatlarda sodir bo'ladi. Birinchi, davlatning tabiat manbalariga nisbatan egalik huquqi buzilganda, keyingisi tabiiy boyliklardan o'zboshimchalik bilan foydalanilganda, keyingisi davlat ekologiya ekspertizasi talablari bajarilmaganda, keyingisi atrof muhitni ifloslagani uchun belgilangan haqni to'lashdan bosh tortganga, keyingisi alohida muhofaza qilinadigan hududlar va obyektlarning huquqiy tartiboti buzilganda, keyingisi atrof muhitga zararli
ta'sirini hisobga olish qoidalari buzilganda, oxirgisi atrof muhit holati va uning resurslaridan foydalanish to'g'risi o'z vaqtida va to'g'ri axborot berishdan bosh tortganda. Va demak, keyingi o'sha nimaga to'xtalib o'tsak agar, tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunni buzganlik uchun insoniy, ma'muriy, jinoiy, moddiy javobgarlik quyidagi holatlarda sodir bo'ladi. Davlatning tabiat manbalariga nisbatan egalik huquqi buzilganda, keyingisi tabiiy boyliklardan o'zboshimchalik bilan foydalanilganda, keyingisi davlat ekologiya ekspertiza talablari bajarilmaganda, keyingisi atrof muhitni ifloslagani uchun belgilangan haqni to'lashdan bosh tortganda, keyingisi alohida muhofaza qilinadigan hududlar va obyektlarning huquqiy tartibotini buzilganda, keyingisi atrof muhitga zararli ta'sirni hisobga olish qoidalari buzilganda, oxirgisi atrof muhit holati va uning resurslaridan foydalanish to'g'risida o'z vaqtida va to'g'ri axborot berishdan bosh tortganda. Va demak, o'sha kodeksning 65-moddasida ko'rsatilishicha yerdan xo'jasizlarcha foydalangan fuqarolarga eng kam ish haqqining 1 barobardan 3 barobargacha jarima solinadi. Mansabdor shaxslarga esa 3 barobardan 5 barobargacha miqdorda jarima solinadi. Yer berish tartibini buzgan mansabdor shaxsga esa eng kam ish haqqining 3 barobardan 7 barobargacha miqdorda jarima solinishi demak ko'zda tutilgan. Vazirlar Mahkamasi 2005-yil 16-fevraldagi 66-sonli qarorida quyidagicha ma'lumotlar berilgan: yerdan foydalanish va uni muhofaza qilish ustidan davlat nazorati amalga oshiruvchi davlat organlarining funksiyalari, hududlari va majburiyatlari, yerdan foydalanish va uni muhofaza qilish ustidan davlat nazorati amalga oshiradigan davlat organlari o'z vakolatlari doirasida quyidagi huquqlarga ega: yerdan aholidan foydalanish va uni muhofaza qilishni belgilangan tartibda tekshirish, demak, keyingisi yerga oid qonun hujjatlari buzilishini bartaraf etishga va yerdan oqilona foydalanish va uni muhofaza qilish bilan bog'liq tadbirlarni amalga oshirishga qaratilgan yuridik va jismoniy shaxslar tomonidan bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatmalar berish, aybdor mansabdor shaxslarni va fuqarolarni belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlikka tortish, yerga oid qonun hujjatlari buzilishi natijasida yetkazilgan zararni qoplash haqida da'voga kiritish, yerga oid qonun hujjatlari buzilishiga aybdor shaxsni javobgarlikka tortish uchun tegishli korxona, muassasa, tashkilotga taqdimnomalar yo'llash va materiallarni huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdim etilishi ko'zda demak tutilgan. Va 2002-yil 13-dekabrda O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi yer osti boyliklari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Qonunning 32-moddasida yer qaridan foydalanuvchilarning huquqlari, 33-moddasida esa yer qaridan foydalanuvchilarning majburiyatlari ko'rsatib berilgan. Qonunning 34-moddasiga binoan yer osti uchastkalaridan foydalanish huquqi cheklanishi, to'xtatib turilishi yoki muddatdan ilgari tugatilishi demak mumkin. Va demak, hammasi yer uchastkalaridan foydalanish bilan bog'liq ishlar ta'sir doirasidagi aholi hayotiga, sog'lig'iga yoki atrof muhitiga ta'sir yuzaga kelganda, agar yer ostidan foydalanuvchi bir yil mobaynida yer usti uchastkasidan foydalanishga kirishmagan bo'lsa, yer ostida foydalanganlik uchun to'lovlar muntazam ravishda to'lamagan taqdirda bu narsa amalga oshirilishi mumkin va yer osti foydalanuvchi litsenziyaning asosiy shartnomalarini buzgandi. Va shu yerda demak, yana oxirida bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Albatta, bitta narsa, afsuski, tanlovish kerak hozirgi paytda atrof tabiat kodeksi yoki ekologiya kodeksi hozircha demak mavjud emas. O'shaning uchun albatta shu kabi jinoyatlar va huquqbuzarliklar tegishli, masalan, ekologiya sohasidagi jinoyatlar sodir etilsa, agar jinoyat kodeksida belgilangan alohida bobi bor ekologik demak jinoyatlar va ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilsa, agar alohida demak o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda demak ekologik huquqbuzarliklar sifatida tan olinadi. Albatta, buni keyingiroq paytlarda albatta bitta kodeksga mujassamlashsak ham demak ekologik jinoyatlarni, ekologik huquqbuzarliklarni albatta nursiga alohida bo'ladi va qolganlarni keyingi darslarga davom ettiramiz. Sog' bo'linglar. Kelgusi uchrashuvga xayr.